Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 1 iyun 2026 yil. Tomorqamizga keldik. Ha, qaplamaydi deb salmon ham qazmay o'tiradi, lekin menda. Qaplamaydi deb, bu palov yomon axı bu. Bir suqulmaga vaqtida qaplaydi o'zi uni. Sholini tomorqangizga ekin hech bo'lmasa o'tirmanglar ona bana qarab. Yaxın 15 ettik birinchidan. 5-6 sizlar ikkinchi 15 ta tursam, hozir 5 so'm 10 so'm berib bizga qaytarib olamiz. Siz ikkinchi tutib turamiz deb. Ekinglar buni. Yana xudo biladi, ko'tarilib ketsa, keyin topganingizda qo'l bunchalik bilmanglar. Tomorqani ekin hech bo'lmasa. Salmasini qazinglardan deyari. Yana o't tutgan netmay qiladilar. Salmam qazdilar bir kunda, sholini ham sepdilar. Traktorlar ham chekishib yotdi vallahi. Voy voy. Traktor ham chekishib yotdi ya, bosa bos. Sholini eking, o'tirmang. Hech bo'lmasa tomorqangizni eking.